ay 3 aga ko'rmoqchi bo'lsangiz, keling elektromobilni men sizlarga to'liq ko'rsatib beraman. Nima uchun bu elektromobil BMW-li hozirgi kunda chiqmay qo'ydi? Sababi u atkaz bo'lgan. Bu 2023-yildagi BMW ay 3 modeli. Toza elektromobil hisoblanadi. Bu to'liq zaryadkada 250 km masofani bosib o'tadi. Ustiga hormang, charchamaysiz, faqat balora gapirasiz. Tinchmisiz, charchamaysiz? Rahmat. Xudoga shukr. Bu batareyasini yechibsiz. Birinchi savolim hammaga qiziq deyman elektromobillar. Ayniqsa BMW turidagi elektromobillar. Nima bo'lgan bunga? Bunga nimasi batareykasi tez zaryadga berilganidan yechekasi nima uxlab qolgan. Ha, demak, shu ko'chada doim 380 dan foydalangani hisobiga, bu nagruzkani hisobiga batareykasi tashlab yorgan, to'g'ri yo'mkis tushib ketgan bunda? Hozirmi bunda? Yo'q, yo'mkis tushib ketmagan. Deylik 20% yoki 10% da zaryadga tashlab yuboradi. O'chib qoladi. Tashlab yuboradi, o'chib qoladi keyin. Xo'p. Bunga hozir qanaqa ya'ni nima qilishimiz kerak? Buni hozir shu yechekasini uyg'otib, yechekasini yana qayta tiklash nimasidamiz. Hozir qancha volt bor mana shu batareykada? Qancha volt hisoblanadi? Nima hisoblanadi? Volt hisoblanadi. Bunda hozir 240 atrofida volt bor. Volt bor. Kuchli. Demak, unga tegib bo'lmaydi. Bunga umuman tegish mumkin emas. Bunga umuman tegib bo'lmaydi. Nima uchun atkaz qildi? Batareyka, ya'ni elektromobillar nima uchun atkaz qildi? Menimcha Mersam atkaz qildi-ku. Past постоянно hozir atkaz qilgan sababi bu ko'p kilometraj yurib bermaydi. Ya'ni 250 kilometrajga mo'ljallangan batareykasi, demak 200 dan pastroq yuradi. 200 dan pastroq. O'shaning uchun atkaz qildi. 250 berilgan, lekin 250 toza yurib bermaydi shuning uchun. Ha, toza yurmasligi uchun atkaz qildi. Nima uchun gibrid qilmagan, shuni toza elektromobil qilib yuborgan? Tembo'li kilometraji 250 kilometr ekan bergan. O gibridni endi men nimalari BMW o'zlarini nimalarini nimasi endi anu brendiga baribir qanaqadir ta'sir ko'rsatadi-ku. Jeli shu narsaga qaramaganmi deyman-da, hatto gibrid qormagan. Nu mayli, elektromobil yes elektromobil, 250 km yes 250 km. Xo'p, bunga hozir qanaqa yechim qildi u? Buni bir xili men eshitdim. Ko'pchilik batareykasini seriya almashtirib yuborish kerak degan ustida shunaqa taklif ham berilgan ekan. Lekin siz boshqacha yo'nalish bilan buni tuzataman deyapsiz. Ya'ni tuzatdingizmi, tuzatmadingizmi hali? Hozir shu tuzatish nimasidan jarayonidamiz. Xudo xolasa. Nima uchun almashtirib yubormadingiz, buni qilsa bo'ladi deb aytdingiz? Almashtirib borish birinchidan bu mashinamizning egasiga bog'liq. Almashtiraman desa, mashinani deyarli yarim puli ketib qoladi. Nech pul batareykasi bo'lmasa? Bir 10 ming atrofida turadi. 10 ming atrof. Buni Xitoy o'zidan o'sha Железный фасад batareykasini olib kelib qo'yadimi? Anu BYD-ning batareykasidan qo'yadimi bularga? BYD-nikidan emas, o'zini shu nimasiga qarab, yo'mkistiga qarab, nimasiga qarab Xitoydan olib keltiriladi. Lekin mana bu yerda Germaniya deb yozib qo'ygan, nimaga? Germaniya batareykasi. Germaniya bu nimasi? Samsung'ni u sotib oladi va Germaniya o'zi ishlab chiqaradi. BMW deb qo'yadi. Daje mana bu provokalar ham deylik, Ruminiyada ishlab chiqarilgan. Aha. I bu Xitoyda zborka qilinadi va Xitoyda chiqariladi bu mashinalar. Ha, pat zakazga uradimi o'shanda? Shartnoma shunaqa bo'ladimi? Shartnomada shuni. Xo'p, bu qora qilib qo'ygan nima bu? Har bittasi batareykasimi bu? Batareykani, yechekalari. Lichayka, demak 8 ta lichayka bor. Bu men bitta batareykada BYD-ni ko'rganimda, blok bitana, yo'q, blok bitana emas, qanaqadir modul bo'lar ekan-da. Bularda men modul ko'rmayman. Yonboshida bo'ladi. BYD-lardagi yonboshida bo'ladi. Ha, mana bu yerda joylashgan bo'lar ekan. Modul deyilganmi shunaqa? Modul deyiladi. Keyin bularda nimalari bor? Unaqa platalari yo'q, o'zidan bir-biriga o'tib ketadigan ichida mana bu ichkarisida. Ha, demak o'rtadan o'tgan bo'ladi. O'rtadan o'tgan modul. Demak, har bitta lichinkaning o'rtasidan ulanib ketgan, faqat o'rtalig'iga tashlangan. O'rtaga tashlangan.
Xo'p, yana qanaqa savol bersam bo'ladi? Hozir buni tuzatish uchun qancha mablag' ketadi? Ayniqsa, misol uchun, hozirgi kunda elektromobil aynan BV bo'lish shart emas u, BMW. Boshqa turdagi elektromobillar hozir shu kungacha bunga qiladigan rasxodni siz hisoblaganmisiz? Aynan mana shu BMW. Aynan bu BMW ni deylik, uni ham har bir nimasiga qarab, deylik, mayda zapchasti ketgan bo'lsa yoki kichkinagina nimasi bo'lsa, arzonroq bilan bitadi. A, ichida biror nimasi kuygan bo'lsa yoki nimasiga qarab, sxemasi kuygan bo'lsa, shunga qarab narx oshib ketaveradi. Hozir bunda nima kasallik chiqdi dedingiz shunda? Buni bitta yechaykasi uxlab qolganda, ya'ni umuman uyg'onmayapti. Uyg'onmayapti. Endi bu bizani o'zimiz joyda tilda aytganda uxlab qoldi degani ishlamadi. Uyg'otish deganda yana paktor tiriltirish, ya'ni zaradkiga qo'yib turib, medlining qilib turib, sekin o'ziga keltirib olish. Ya'ni o'shani biz uyg'otish deb ta'riflasak bo'ladi. Chunki bizani o'zimizda tilda gapirganda tushunarliroq bo'lish uchun shunaqa yo'nalishda gaplashamiz. Chunki hammaga qiziqroq va hammaga tushunarliroq bo'lish uchun. Xo'p, buni qanchada uyg'otsa bo'ladi? Qancha vaqt talab qiladi? Endi u bir sutkadan boshlab yog'i tirilishiga qarab. Ha, demak 24 soatdan boshlab 48 soatgacha borsa bo'ladi. 48 soat, 72 soat u uyg'onishiga qarab. Bu kelganiga qancha bo'ldi va qachon chiqarib yubormoqchisiz bu? Bu kelganiga bir 4 kuncha bo'ldi. 4 kun bo'ldi. Uje chiqadigan payti kelibdi. Xudo xolasa endi nimasiga qarab, vaziyatga qarab. Mabodo batareya kelada qanaqadir 380 dan foydalanib yurganingizda, 20% dan tushib ketganida agar uxlab qoladigan darajada, ya'ni o'chib qolib, o'zini o'zi blok bularda shunaqa narsa borki, miyasida xavf sezsa, bu endi kompyuter bo'lgani uchun o'zini o'zi ko'proq o'chirib qo'yadi. O'shaning uchun e'tiborliroq bo'linglar, 380 ga qo'ymanglar demayman-ku, uni iloji borish 7 kilovat 220 da foydalangan yaxshi, chunki bunaqa ahvolga kelib, yana ortiqcha peredoplata rasxod qilgandan ko'ra, o'sha 7 kilovatlikdan oldindan foydalanib yurgan, menimcha manfaatga muvofiq bo'lgan bo'ladi. Xo'p, ustaki, xo'p, bu batareyka to'g'risida yana qanaqa ma'lumot bera olamiz? Shuni bizani ko'rib turgan xalqimizga ertaga mana shu kunga boshiga tushmasligi uchun yoki tushib qolgan taqdirda ham yechimini qilishimiz uchun qanaqadir maslahatingiz bormi yoki qanaqadir yo'nalishmi? Maslahatim iloji boruvchi tez zaryadkadan 380lik deylik 20 kilovat, 70 kilovat zaryad, 40 kilovat beradigan yarim soatlik, 1 soatlik to'laydigan zaryadkadan kamroq foydalanish kerak. Foydalanganda ham o'zi nimasi bo'yicha, kitobi bo'yicha bir marta tez zaryadkadan foydalangandan keyin kamida yo'q deganda 4 marta, 5 marta medlenli zaryadkadan 7 kilovat yoki 1.5-3 kilovatlikdan foydalanish kerak. Ochirodnoy qilibdi, nima? Nobodo batareya keladi. Misol uchun hamma elektromobillarda 20% qolgan batareykasi 20% qolgandan tushsa, misol uchun 15, 16, misol uchun mana 10% tushganda qanaqadir cheklar yonib qolsa, u zararli bo'ladimi yoki undan oldin olib foydalansa bo'ladi? Misol uchun aytmoqchi bo'lganim, men o'zim ham qaydayman-ku, prosta 10% ga tushganda qanaqadir cheklar yonib qolsa, bir xillarda chek yonmaydi-da, uni faqat planshetingiz ko'radi. Uni tabloda ko'rsatib bo'lmaydi. Nobodo yonib qolsa yoki akkumulyatori o'sha cheki chiqib qolsa, uni 1.5 kilovatlikka qo'yib turib to'g'irlab olsa bo'ladimi uyda sharoitda yoki aynan ustiga olib kelib qildirishimiz kerak? U endi qanaqa chek yonishiga bog'liq. Deylik, batareykani cheki yonadigan bo'lsa, u ogohlantirish beradi. Ogohlantirish to'g'ri o'sha deylik, yechekasi ishlamayapti, postoyanni nima qilganidan yoki bu qanaqa chek chiqishiga bog'liq u. Nima qilib ustiga olib kelish kerakmi yoki o'zi uyda 1.5 kilovatlik o'zidan chiqadigandan foydalanib to'g'irlab olsa bo'larmi? Ya'ni balansini, ya'ni ushlab tursa bo'larmi? Agar balansi o'sha razbalans bo'lib ketgan bo'lsa, uy sharoitida kichkina zaryadkada o'sha 1.5 kilovatmi, 3 kilovatlikda nima qilib zaryad qilib bir 10 martami 11 martami farqi yo'q. Qancha ko'p ko'proq qo'ysa, ko'proq zaryad qilinsa, deylik 10% dan 100% gacha, 100% tugagandan keyin yana 1% 10% dan 100% gacha shunaqa qilib 10 marta, 11 marta nima qilsangiz, o'zi
nimasi, yechiklari hammasi raz balans o'zi to'g'ri bo'ladi. Ya'ni to'g'rilanib oladi. O'zi o'zini o'zi zashitasi o'chadi, demak, o'sha o'zi sovutadi, o'zini o'zi bemalol foydalanishi bo'ladi, demak, to'g'rimi? Shunaqa demoqchimisiz? Xo'p, maslahat elektromobil endi mayli ustasiz, qancha ko'p elektromobil xalqimiz sotib olsa, sizga ko'proq ish bo'ladi, to'g'rimi? Ochiqchasiga. Lekin sizni o'zingiz haqqoniy maslahatingiz, elektromobil olgan yaxshimi yoki benzinli mashinada qayda yurgan yaxshi? Elektromobil endi elektromobil ancha arzon tushadi. Agar byudjet tarafidan qarasak, rasxodi ham, masalan deylik, bitta buzilgan taqdirda ham benzinli mashinadan qimmat ko'rinishi mumkin, lekin buni obslуживаниеsi, ya'ni har obslуживание buni benzinli mashinani rasxodiga qaraganda buniki ancha arzon tushadi. Arzonroq tushadi. Demak, elektromobil haydagan yaxshi. Elektromobil haydagan yaxshi va shuni agar to'g'ri eksploatatsiya qilinsa, даже 2 yil, 3 yil, даже nimada Xitoyda ham bor, 5 yil, 10 yildan beri hech qanaqa nima rasxod qilinmagan, qilinmasdan yurganlar bor, agar to'g'ri eksploatatsiya qilinsa. Aynan u qaysi model, misol uchun ko'proq xizmat uje, misol uchun bizda emas, misol Xitoy o'zida qaysi mashinalar ko'proq xizmat qilib beryapti, hech qanaqa problemasiz, bilasiz? Men bilganim bor, bu BYD Chin mashinasi bor. Ha, bir xilla Qin deydi, bir xilla Chin deydi. O'sha aynan sedan ko'rinishdagi BYD Qin yoki BYD Chin, o'sha modellar. O'sha modellar hozir mana 5 yildan beri mashina hech qanaqa rasxodsiz, faqat moyini almashtirgan nimalarini balonlari deylik, u oddiy holat. Katta rasxodga tushmasdan o'zini nimasida to'g'ri eksploatatsiya qilib, hech qanaqa rasxodsiz yurganlari bor. Hozir yana bitta anaqa keldi, savol keldi. Bu batareykalarni, lichinkalarni addenni qilib foydalanib, almashtirsa bo'ladimi yoki seriya almashtirish kerakmi? Buni alohida almashtirsa bo'ladi. Mabi deylik, mabi qator alohida, bu qator alohida, bu qator alohida almashtirsa bo'ladi. Nech pul turadi? Bitta qatori, misol uchun bitta bir qatori xulab qoldi deylik, umuman zaryad ishlamayapti. Shu paytga kelganda zaryadkasi o'chib qoldi, xulab qolgan, yonmayapti mashinada. Ko'p hollarda shunaqa bo'lgan. Nech pulga almashtirish kerak? Qancha rasxod bo'ladi? Bu chunki qiziqdi. Misol uchun 25 mingdan yuqori mashinalar elektromobil, 20 mingdan yuqori mashinalar. Yana bu batareyka noto'g'ri foydalanib qo'yganlar deb xulatib qo'ydi yoki umuman nimadir bo'lib kuyib qoldi. Nech pulga tushadi? Bu kamdan kam holatlarda almashtiriladi. Agar uxlab qolgan bo'lsa yoki nima qilingan bo'lsa, uni trim uyg'otib yana qayta ishlatish mumkin. Bu qachonki almashtiriladi? Almashtirilish sababi qachonki batareyka umuman nima qilmagan bo'lsa, uyg'onmaydigan bo'lsa yoki batareyka suvga tushib ketgan bo'lsa, unda целый almashadi. Xo'p, menga bitta donasini almashtirish narxini bilasizmi? Nech pulga tushadi? Uni narxi har xil chiqadi. Premierda o'rtacha, misol uchun bir xil aytadi, misol uchun 3 mingdan 6 minggacha yoki 6 mingdan 9 minggacha. Ya'ni 9 ming bo'lsa, u selli hisoblanadi. U bitta lichinkasini o'zini almashtirish o'rtacha qancha misol uchun bo'ladi-ku? Yangi bu nimasini topadigan bo'lsangiz, kamdan kam topa olasiz. Chunki yechilgan mashinadan yechilgan yechiklarni yana shu nimadan egasidan qanchaga dogovor qilib olishingizga bog'liq. Olsa bo'ladimi misol uchun 3000 dollarlarga? Ya, 3000 dollarga bormaydi. 3000 dollarga bormaydi. Hozir bu deganingiz, demak, eng yuragiga batareyka bo'lsa, batareykasi eng qimmati hamda, to'g'rimi? Hozir ham elektromobil cho'nchidan yutaman, rasxoddan, benzindan, neftdan, gazdan, metandan yutaman deb bitta batareykasini almashtirish undan ham qimmat tushib ketadi hisob kitobimizda. Bu agar to'g'ri eksploatatsiya qilsangiz, u batareykaga tushmaysiz. Eksploatatsiya degani, ya'ni mana shu kitobi bo'yicha deylik, tez zaryadkaga постоянно qo'ymaslik yoki bo'lmasam o'zini nimasi bo'yicha, me'yori bo'yicha zaryad qilib yursangiz, to'g'ri eksploatatsiya qilsangiz hech qanaqa bunaqa batareykaga tushmaydi. Rusifikatsiya qilishyapti, prashivka qilishyapti. Bu mashinaga zarari bormi, yo'qmi? Mashinaga endi batareyka to'g'risida gap ketmayapti, bu yerda endi o'zini miyasi to'g'risida gap ketyapti. U miyasiga rusifikatsiyani endi qanday qilinganiga bog'liq. Deylik, miyasiga kirib, u nimasiga ziyon yetadigan bo'lsa, u nimasini ziyoni bor. Bir xil
qilingan mashinalarda deylik 360 gradus kamerasi ishlamay qoladi yoki yana boshqa funksiyalari ishlamay qoladi. Uchib ko'radi o'sha xatga o'tkazib beradi, to'g'rimi? Iloji bo'lsa qilmagan yaxshi. Iloji boricha qilmagan yaxshi. Qilmagan yaxshi. Xo'p, bu zashitasimi? Yo, bu batareykasi, batareykasi nima zashitasi hisoblanadimi shu? Bu qolipi bu. Bu qolipi? Bu ramkasi, qolipi. Zashitkasi, tagidan zashitkasi bor i ustidagi mana bu nimasi? Bu nima plastmassa nima bu? Bu plastmassa i mana bu tarafi issiq o'tkizdirmaydi mashinaga i mashinadan har xil nimalarni o'tkizdirmaydi. Bu tarafi. Bundan suv o'tadimi, o'tmaydimi? Suv o'tmaydi. Bundan suv o'tmaydi. Bundan suv o'tmaydi. Hop, hammasi nima bu? Ventilyatsiya. Bu ventilyatsiya. Ichida deylik batareya qizib ketgandan keyin har xil suv anaqa yig'ilmasligi uchun qizigandan keyin o'zi bilasiz nima chiqadi. Sirkulyatsiya qilib. Sirkulyatsiya bo'lib. Bu klapanli nimasi bo'ladi, dimoxod desagan bo'ladi. Lekin bu ko'p mashinalarda yo'q bunaqa zashit. Bunaqa zashitga mana bunaqa kirishkasi bo'ladi, lekin mana bunaqa dimoxodi boshqacha yo'q, bo'ladi hammasida ham. Lekin boshqacha turda bo'ladi. Hammasida bo'ladi bu sirkulyatsiya havoni nima qilish. BYD'da xuddi shunaqa narsasi yo'q-ku, men ko'rmaganman. BYD'da bunaqa kirishkasi bor. Bormi bunaqa? Bor. Unda faqat plastmassa, qora plastmassa bo'ladi, bunda oq plastmassa. Suv o'tmaydi. Suv o'tmaydi. Bemalol yuraveradi. Bemalol yuraveradi. Qisqa ketsa o'zini suv o'tiveradi. Ya'ni yo'l bor, u sovutib ketaveradi o'zini. Sovutib, ichida u antifrizi bor, antifrizi batareykani sovutib yuradi. Buni ichida batareykani ichida antifrizi bor. O'sha antifriz polni sirkulyatsiya qilib, sovutib isitib berib turadi, to'g'rimi? Issiq bo'lsa sovutadi, sovuq bo'lsa isitadi, shunaqa qilib me'yorida ushlab turadi. Nechi gradusdan nechi gradusgacha bo'lib turadi o'shanda? Ya'ni sovutish bilan isitish. Isitish o'zini deylik nimasi 20 minus 20 gradusda ham nima qilingan bu ichida bergan i plus 40 50 даже 60 70 gacha ham ushlab bergan. Tortadi, 70 gacha tortadi. Men maksimal 70 gacha tortadi. Xo'p, yaxshi. Yana nima savollar bor? Nimalar qiynayotdi meni? To'g'ri foydalanish kerak ma'lumotini aytdingiz. Xalqqa to'g'ri fikr bildirdingiz degan umiddaman. Rast xodini aytdingiz, premerni o'rtacha aytdingiz, to'g'rimi? 3000 dan baland, to'g'rimi baribir? 3000 dan baland hisoblanadimi? Bitta yechekasi ketgan bo'lsa 3000 ga bormaydi. Bitta yechekasi ketgan bo'lsa 3000 ga bormaydi. Bitta yechekasi 3000 ga bormaydi. Buni tutsatdingiz, xudo xolasa taqib bersangiz bo'ldi. Xudo xolasa 1-2 kunlik yana ishi bor, keyin o'sha test nimalarimizdan yaxshi chiqqandan keyin xudo xolasa topshiramiz. Desot, maladis. Men savollarim tugadi. Yana qanaqa savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar, chunki men bir xillarda esimdan chiqib qoladi. Chunki tepasiga kelib savollar berganimdan keyin, iloji bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Shu batareyka bo'yicha qanaqadir savollaringiz bo'lsa, yoki qanaqadir fikringiz bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar, men shu savollarni ko'rib chiqaman va batareykani yechadigan jarayonlar kelib qolsa, men o'sha narsani aynan elektromobillar BYD kerak bo'lsa, shu BYD'ning batareykalarini ochiqchasiga ko'rsatib beraman, narx-navolarini aytishga harakat qilaman. Bizani kuzatishda davom eting. Sizlar bilan China Motors. Hamma yaxshi.